Hozir Superligamizda oson o'yinni o'zi bo'lmayapti. Buni o'zlaringa ma'lum bo'lyapsizlar. Biz Buxoro jamoasini mana shunday o'ynashini, tempo tushirishini, o'shanga harakat qilishini biz bilardik. Buni sizlar buni ham ko'rdinglar sizlar. O'sha uchun imkon qadar tezroq raqib darvozasiga gol kirishimiz juda ham zarur edi. Buni faqat ikkinchi bo'limning oxiriga kelib amalga oshirdik. Asosiy bugungi 3 ochkani qo'lga kiritdik. Bu juda ham muhim edi. Bu bilan barcha futbolchilarni, muxlislarimizni alohida tabriklaymiz. Bugun juda ham yaxshi qo'llab-quvvatlashdi. Ularga ham katta rahmat. O'tgan turdagi omadsizligidan so'ng jamoada qandaydir ruhiy hali ko'tarinkilik hali sezilmayapti. Ha, to'g'ri ta'kidladingiz. Bu narsa har bir jamoada bo'lib turadi. Chunki agar g'alaba qozonilmaydigan har qancha tajribali jamoa bo'lsa ham ruhiy holat bo'lib turadi. O'sha uchun o'ylaymanki, mana shu o'yin bilan biz bundan chiqib ketamiz. Javob beraman. Gruziya o'rtoq o'yinlarda juda o'zini yaxshi ko'rsatib, ancha gollar urgan edi, lekin bu o'yinlarda o'zini ko'rsatolmayapti. Albatta, u chempionatimiz uchun, biz chempionatimiz uchun yangi o'yinchi. U tasavvurga ham egam emas. Bizni futbol darajamiz, futbolimiz ancha yuqori. O'sha uchun bunga ko'nikish kerak, vaqt kerak. Lekin bugungi o'yinda Marko ham, Lima ham, O'yam maydonga chiqib, o'sha yangi o'yinchilarni tushirganimiz o'sha o'yinni tempiga, o'yin taqdiriga munosib hissa qo'shdi. O'sha uchun bu ham rejamizda bor edi. Raqib jamoasi qachon charchaganda biz yangiroq o'yinchilarni tushirsak, bu foyda berishini bilardik. Tasavvuriy navbatdagi o'yinni Paxtakor bilan bo'lib o'tadi. Albatta, bu ham oson kechmasligi aniq. Shu o'yindan nimani ko'zlayapsiz? Albatta, biz har o'yinga g'alaba uchun chiqamiz. Chunki hozir ta'kidlab o'tdim, har bir jamoani mag'lubiyatga uchrashga qodirmiz. O'sha uchun biz faqat ijobiy natija uchun, muxlislarni xursand uchun, qildi qilish uchun ertaga keyingi o'yinga chiqamiz. O'zbekistonga Turon 12-chi, Buxoro 13-chi o'rindagi jamoa. Nasaf doim o'zini uyda hujumkor o'ynagan, lekin nimagadir oxirgi paytlarda autsayder jamoalarga qarshi juda qiynalyapti. Bu autsayderlarga qarshi o'ynashdi. Bu faqat oxirgi o'yinlar emas. Biz o'zi bu narsa bizda bo'lib kelgan. Oldingi o'yinlarimizda ba'zida kutilmagan natijalar bo'lgan. O'sha olaylik Andijon jamoasi bilan. Bugun raqib jamoasini ko'pchilik bo'lib himoyada o'ynashi bu bizga qiyinchilik tug'diryapti. Sababi bitta. O'sha uchun biz ularni rejasini buzish uchun tezkor gol kiritishimiz kerak. O'sha uchun mana o'zlaring ko'rdinglar, o'sha Turon jamoasi bilan o'yinda agar biz o'sha boshida bo'lgan vaziyatlarni golga aylantirganimizda hisob boshqacha bo'lishi mumkin edi. O'sha uchun ko'p jamoalar bizga o'sha himoyaviy taktik o'yinni taklif qilyapti. Biz o'sha uchun ozgina qiynalyapmiz. Bo'sh zonalar kam, o'sha bo'shliqlar kamligi uchun jamoa kirishgancha qiynalyapti. Sababi shu. Nasafga qarshi o'yinda himoyaviy o'yinda Nasaf qiynalyapti deb aytyapsiz-ku. Keyingi o'yin Paxtakorga qarshi. Nima deb o'ylaysiz? U Bag'ram jamoani kuzatadi. Demak, Paxtakor ham himoyaviy o'yinda foydalandi deb o'ylaysizmi? Yo'q, Paxtakor umuman boshqa jamoa. Paxtakor darajasiga qarab o'ynaydi. Paxtakor har doim hujumkor o'yin tarafdori bo'lgan, buni hammamiz bilamiz. Chunki yo'qda katta tajribali o'yinchilar bor. Biz ularni o'yiniga qarab albatta o'rganib chiqib, o'z o'yinimizni tanlaymiz. Nasib siz uchun, shogirdlaringiz uchun qaysi logotip ostida o'ynash qulayroq? Bu menimcha katta ahamiyat jalb qiladigan narsa emas. Nasaf ajdar bo'lsa ham, himoya bo'lsa ham, Nasaf o'z o'rnini, o'z mavqeini saqlab o'ynaydi.